Assalomu alaykum. O'zining har jihatdan a'lo ekanini bilganlargina muvaffaqiyat qozona oladi. Bu so'zlar HubSpot kompaniyasi asoschisi Shah Dharmeshga tegishli. O'z sohasining ustasi bo'lgan aziz biznes egalari, biz sizni boshqalardan ajratib turuvchi a'lo jihatlaringizni juda yaxshi bilamiz. Kelajakda yagona lider bo'la olishingizga ham to'liq ishonamiz. MyShop har qanday raqobatchini ortda qoldiruvchi ustun tomonlaringizni respublikamiz bo'ylab xalqimizga siz istagan rakursda namoyon qilib berishga qodirligini siz ham yaxshi bilsangiz kerak. Shunday ekan, MyShop bilan hamkorlik sari va demakki biznesingiz muvaffaqiyati sari xush kelibsiz deymiz.